Bismillah ve salatu ve selam ala Resulullah ve ba'd. Bunday holatda oq bo'lmaydi, balki vojibi ham bo'ladi aytishligi uni. Bu onani bunday qilgan ishi ma'siyat bo'ladi. O'zi tushunmagan holatda shu qiz bolaga yaxshilik qilaman deb, shu qizni ko'ngli o'ksimasin degan niyatda, yaxshi niyatda yomon ishni qilgan bo'ladi. Chunki bu nomahram bu ayolni farzandlariga bu qiz bola nomahram. Nomahramlarda bitta uyda aka singilday bo'lib aralashib yashashligiga bu ayol sababchi bo'lyapti uni ko'ngli o'ksimasin deb. Ko'ngli o'ksidi, o'ksimasligi bu boshqa masala. Ko'ngil Allohning qo'lidagi narsa. Alloh taolo o'zi xohlasa qalblarni burib qo'yaveradi. O'sha uchun ham inson toatdan chiqmaslik kerak. Bu ayol gunohkor bo'lgan ayol, ya'ni noto'g'ri qilayotgan bo'ladi. Endi niyati yaxshi bo'lganligi buni qilgan ishini to'g'ri deb bermaydi-da. Niyati yaxshiligi Allohning huzurida ma'lum bo'ladi. Lekin bu farzandlari bu narsani albatta aytish kerakki, seni asling mana bu, sen onamni farzandi emassan, otam farzandi emassan deb u qiz bolaga aytishligi ularni vazifasi bo'ladi deb o'ylayman. Chunki bitta oilada yashagandan keyin u bir-biriga juda ham ularni irtiboti, ya'ni bog'lanib ketishligi ko'p bo'ladi. Ya'ni u hijobda yurmaydi akalarini oldida hech qachon. Bunday bo'lgan aka deb bilgandan keyin uni hijobda yurishga qo'ymaydi ham u ayol. Nimaga bunday qilib yursan, begonaday qilib deydi. Salom berish kerak, ko'rish kerak, bitta uyda xoli qoladi ko'pincha. Mana bu narsalar ya'ni shar'an noto'g'ri bo'lgan narsaga olib keladi. O'sha uchun bular o'sha munkarni qaytarish bobidan bo'ladiki aytish kerak. Toat qachon bo'ladi? Ma'rufda bo'ladi. U oqsan desa oq bo'lib qolavermaydi. Ota-onani bolani oq qilishligi oqsan deyishlikka to'xtalgan emas. Biz buni oldingi darslarimizda aytgan edik, farzand tarbiyasi, farzandni burchi haqida gapirganimizda ba'zi bir ota-onalar bor, bolasiga oqsan demasa ham o'zi oq bo'lib qoladi bola. Oq bola degani ota-onasiga azor beradigan, ota-onani haqqini ado qilmaydigan bola valadul oq degani shu. U otasi oqsan ko'ksan deyish shart emas. Agarda bola Allohga to'at qilayotgan bo'lsa, otasi oqsan desa oq bo'lib qolavermaydi. Otani o'zi oq bo'lgan bo'ladi unda. U bola oq bo'lib qolavermaydi. Shuni biz oq masalasini yaxshi tushunib olishimiz kerak. Agar modamiki bu shariatda bor bo'lgan narsani qilyaptimi, o'zini vojibini ado qilyaptimi, bu onasi oqsan degan gapi o'tmaydi. O'sha uchun ham aytib qo'yish kerak. Bunda aytishlikda yaxshilik bor. U ham o'zini ehtiyotini oladi. Begonaligini bilib shar'iy libosda yuradi, keyin buni oldida va hokazo, ya'ni buni katta bir yomonlikda oldini olgan bo'lib qoladi. Allohu a'lam.